Azizler, meslekçi kuyuş cereyanımız devam et yaptı. Ben Tanrı konağımız yerle bölüp oldu o zaman. Ben zaka top yakıldı yani kuyuş cereyanı devam et. Ben şimdi kelam sohtulgan, o dinleyge olinga hamasa. Har bir zakat topkamizga 150 kg semen ishlatyapmiz. Ya'ni 10 ta vaqum 4 ta shag'al bo'lyapti. Bu ravaga 150 kg. 3 ravaga bitta hisoblanadi. Shovlimiz to'liq bo'ladi. Darvozaxona, olim mana bu qismi. Ko'chala, ayvon. Biru un balalikka qo'yamiz. Hozir apalakamiz biru 25 ga 2,5 metr spetsial yasalgan 10 metr kitirdik. Va bizga joyga qarab, ya'ni yerga yana bir lapatga qozib, biru un qilib mana shu burchagimizni chiqaramiz. Qalinligi bitonimiz 30 bo'ladi oraliq. Pastga to'liq 3 santimetr betonchi. Alapalapkamiz quramiz yana hozir. Tandirxona bo'layotgan sababli. Mana orasini ko'rdingizlar, juda ham chuqur. Kimda qanaqa savollar bo'lsa, yozaveramiz. 25 metrdan kvadrat deb hisoblanadi. Sezishganmiz. Biz akasında Qashqadaryo viloyat kasb tumani Qoratepa qishlog'ida bo'lyapmiz. Barcha qurilishlar qilamiz, xurojat qilaverasizlar. 5-mart 2023 yil. Mana bu yerlarimiz ham hal tekislanadi. Qirralar chiqarib, mana juda ham chuqur, mana bu yerlar asnamani qilinadi. Darvozaxonamizga ham o'zaro joy bor. Apalapka borib, kakbalamizni hammasini to'g'irlab beramiz. Temir turbalamiz keldi, 32 kg, stenasi 207. Ya'ni mana bu yerga vash uchun qo'yib ketiladi. Hammasi kakbalamizni qilib beriladi. 2 metr, 2,5 metr, 3 metr atrofida beton orasiga qolib ketishi kerak. Keyin mana uyimizni boshidan to tandirxonagacha bo'lgan qismiga qo'yib beramiz. Patologimiz o'tganli bo'lgan 10 millionga tushgan 8ga 5 darvozaxona turnika bor. Va mana karnizlarni ham kvadratga qilishadi 35 ming 40 ming atrofida bo'ladi. Bu xonamiz MDF bo'lgan, aboylar tugadi. Videolar chiqqan kanalimizda kuzatib boringlar. Kim qiziqtirgan savollar bo'lsa yozib beramiz bemalol. Barcha qurilishlar qilamiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Musofir bergan barcha aka-ukalarga kuch-quvvat, sog'lik. Kanalda uyxumisangiz obuna bo'ling, laykingizdan chiqmasin, barcha qurilishlar qilamiz. Yangi videolar har kuni chiqib turadi kanalimizda do'stlar.